odam nima ovqat yeyotganini xuddi ona tili va matematikani mukammal bilgandek bilishi shart. Gordon Ramsay. Asli britaniyalik, dunyoda eng mashhur bo'lgan oshpazlardan biri. Dunyoning 7 davlatlarida shaxsiy restorani bor va hozirgi kunda 16 ta Michelin yulduziga ega. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Toshkent shahriga xush kelibsizlar. Meni orqa tomonimda esa ko'rib turganingizlar O'zbekiston oshpazlar uyushmasi. Ushbu uyushma dunyoni o'sha oshpazlik nuqtai nazaridan eng mashhur va o'ta hurmatga sazovor bo'lgan tashkilot bor. 1928-yil Parij shahrida ochilgan, ya'ni Jahon bosh oshpazlar assotsiatsiyasi. O'shani a'zosi bo'lgan va bu yerda shunaqa bir master-klasslar, maxsus bir o'quv, demak, kurslar o'tadiki, bizni yosh oshpazlarimiz bu yerda eksklyuziv ovqatlar tayyorlashadi. Kelinglar hozir mana shu assotsiatsiyaga kirib, qanaqangi shunaqa qiziqarli, shunaqa bir hech qachon hech kim ko'rmagan ovqatlarni bu yoshlar tayyorlashar ekan. O'shalarni birgalikda tomosha qilamiz. Demak, ushbu videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Hayoti davomida ingliz tilida ijod qilgan o'zi asli irlandiyalik Oscar Wilde o'z vaqtida shunday degan: hech qachon kasalvand doktorga va ozg'in oshpazga ishonmang. Lekin bugundan boshlab men Oscar Wilde'ning gaplariga ishonmayman, chunki hozirda sizlarga bir insonni ko'rsataman. U inson o'zi ozg'ingina, lekin shu yoshgacha o'zi juda ham yosh, oshpazlik nuqtai nazaridan juda ham katta yutuqlarga ega jahon miqyosida bu Ahmadjon Hamdamov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Rahmat. Demak, Ahmadjon bu yerda oshpazlar uyushmasida master shef. Albatta. O'zbekiston oshpazlar uyushmasida master shef lavozimida ish yuritaman. Bu yerda yosh oshpazlarni o'qitaman, ularga har xil saboqlarni o'rganaman, balki ulardan ham ozgina qanaqadir saboqlar ham olaman. Bu yoshimgacha endi вообще bu sohaga nimadan kelib kirganimni aytsam, yoshlikdan faqatgina qiziqish bo'lgan, albatta ustozlar bo'lgan, har xil chet el shef-bovarlar. Sabab nimadan bo'lgan sabab? Sababmi? Ovqat yeyish yaxshi ko'rasizmi? Bu ham birinchi sabab, ikkinchi sabab shu kasbga mehrim tushgan faqatgina. Men o'yladimki, yoshlikdan bu kasb meni kelajagim. Ya'ni shu kasbning orqasidan men o'zim kelajagim ko'ra bildim. Shuning uchun men shu kasbni tanladim. Judayam yaxshi. Keling, Jorj Bernard degan odam bo'lgan, Amerikada 1921-yilda eng mashhur reklama agentligini ochgan paytda tepasida bilasizmi, deb yozib qo'ygan. The picture is worth the thousand words. Tarjimasi: ming marta eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi. Balki bizga ko'rsatasiz mana shu san'atingizni. Hozir mana ko'rib turganingizdek, bu yerda 5 ta o'quvchimiz har xil taomlar tayyorlashyapti. Hozirda keling. Assalomu alaykum, привет. Здравствуйте. Как вас зовут? Шахджахан. Шахджахан. И что мы готовим? Карпаччо из хурмы. Карпаччо из хурмы. Так, а более человечным языком? Карпаччо. Карпаччо. Что такое карпаччо? Были там карпаччо на малигине? Были съели, комментарий даже поели. Это хурма тонко нарезанными слайсами. Слайсами это что? Это, как вам сказать? Тонкие кусочки. Нет, тонкие слайсы, это вот, смотрите. Вот такие вот. Тонкие кольца, да, вот, получается. Okay. Окей. Итак, Шахджахан, что ты готовишь? Карпаччо. То есть мне хурму надо тонко вот так вот кольцами нарезать. Ну-ка, одну покажи. Вот. Вот так. Мана хурмодан, что нехабар. Карпаччо тейлеркен. Окей, и каков процесс? Ну, нужно творог перемешать с узьмой. Добавить зелень, масло авокадо, перец, вот. И душу, наверное, да? Нет. Ну а что, а как нет? Если повар без души готовит, зачем тогда он готовит? Душой, да. Не тело же. Сколько тебе лет? Мне 14. 14, ты уже поваренок? Да. Какой ты молодец. Окей, и чем заканчивается процесс приготовления этой еды? Ну, то, что я должен вот это вот кольцо выложить и украсить вот чем то, что я вот сейчас делаю. Окей. Ну хорошо, ты нам покажешь потом, что ты сделал? Хорошо, спасибо большое, спасибо. А полезные свойства есть этой еды? А? Полезные свойства есть этой еды? Есть. Какие? То, что хурма очень полезна для человека и... А что именно она улучшает? Какую часть тела? Она... йод. Йод. Что нам и необходимо? Все.
Правильно, правильно, спасибо. Вы хотите, убедиться, хочешь махчим здесь? Да, хочешь махчим. Ман, енді бу, яш бу гелігі үчін, буны толу ет махчима. Карпачо дегені, бу фақаткені хурма емес. Бәлкі гош махсулаты, балық, йоки башқы сабзаватларыны, юпқа мана машинда думалық, яни слайз деп айталады, поурлантылды, шакелді кесіп, уны хомлігіче беріліш, яни термообработкадан отмаген. А уны мазасыны янады байтыш үчін, біза мана мұнақы аралашмалар. Яни узымзаны махали махсулат, сузма, сузма, творог, зелень, чеснок. Bu yerda esa karamel sousimiz, ya'ni shirin bilan xurmo, nordon. Bu yerda esa oblepixa, kislyy, ya'ni bu ham nordon. Va bu yerda hammaga nima desa bo'ladi, foydali bo'lgan avokado yog'i. Bu yerda chet eldan kelgan mahsulotlar bilan mahalliy mahsulotimiz uyg'unlashgan taom hisoblanadi. Juda ham yaxshi. Rahmat. Spasibo tebe большое. Shohjahon, davom etamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'zingizni tanishtiring. Ismim Abdurahmon. Abdurahmon, qanaqa ovqat tayyorlayapsiz? Hozir kuragaz kurmoy. Oy. Konvertis kuragoy. Demak, qanaqa ovqat tayyorlayapsiz? Bunda tovuq go'shti. Nomini ayting, men 40 ta shayman deb aytganlaringiz. Boshqatdan. Demak, qanaqa ovqat tayyorlayapsiz? Konvertis kuragoy. Hozir mikrofon sizga bo'lsin keyin. Aha. Demak, qanaqa ovqat tayyorlayapsiz? Konvertis kuragoy. Juda yaxshi. Nima ekan u? Bunda tovuq filesi bo'ladi, koriandr, sir bu i kuraga. Kuraga bu quritilgan o'rik. Turshe. Turshe. Juda yomon so'zdi, yomon ko'rmasin. Buni hammasini mayda qilib kesamiz. Keyin hammasini aralashtiramiz birga. Keyin buni ichida anaqasi bo'ladi. Qanaqa? Как это называлось-то? Начинкасы bo'ladi bu. Keyin buni qaynatib pyure qilamiz. Bu qovoq. Tushunarli. Ahmadjon, siz ustozingizmi? Ha, ustozim. Qani, Ahmadjon, siz ishni davom ettiring. Ahmadjon, yana qanaqa bir qo'shimchalaringiz bor? Albatta, bu yosh oshpazlarimiz hozir hayajonlanishyapti. Bu taomning tarixi bor ozgina, maska etishim mumkin. Yaqinda Respublika Buryatiya shahrida men o'zim master-klasslarimni o'tkazdim, hamda u yerda Gretsiya, Fransiya, O'zbekiston hamda Buryatiya shahrining eng zo'r shef-poverlari biz taom o'ylab topdik. Bu taomning otini Veliki Sholkuy Puts, ya'ni Buyuk Ipak yo'li deb nomladik. Nimaga? Bu taomning ichida sir Fransiyadan kelib chiqqan, kuraga, ya'ni turshak bu O'zbekistonniki. Xamir bu Gretsiyanikini oldik, hamda go'sht bu ya'ni Sibir, ya'ni Baykalni nima deb bo'ladi? Kik, aleng. O'shani go'shtini olib ishlatdik. Hamda men bu ovqatni ozgina o'zgartirdim. Endi hozirda biz bu qovoqdan pyure tayyorlaymiz, u nachinkamiz bo'ladi, hamda bu hammasi xamirga o'ralib qovuriladi. Bu nima desa bo'ladi? Buyuk ipak yo'li taomi deb aytilsak ham bo'ladi bemalol. Tushunarli. Rahmat. Ovqat gaplashayotgan paytda ko'rsating hammasini, xo'p? Men bilan ko'rsating hammasini, xo'p? Davom etamiz. Sizlar bunaqa ovqatlarni ko'rganmisizlar? Aynan Toshkentda, O'zbekistonda shunaqa yosh yigitlar, 14-18 yoshli yigitlar shunaqa ovqatlarni tayyorlashni o'zi qachondir xayolga keltirganmisizlar? Shaxsan men yo'q. Agar sizlarda bunaqa tajriba bo'lgan bo'lsa, iltimos kommentariyalarda yozib qoldirasizlar degan umidda men. Marhamat, keyingi qurbonimiz. Kechirasiz, shogirdingiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Xursandman. Sen qanaqa ovqat tayyorlayapsiz bizga? Xo'p, sholg'om bilan qo'y karekasidan taom. Sholg'omli. Xo'p. Qanaqa tayyorlanadi bu? Xo'p, qo'y karekasi sholg'om kerak bo'ladi bizga. Bolgarskiy, qizil bolgarskiy. Preparatlar. Buni qanaqa bir foyda tomon bormi yoki qanaqadir bir odam organizmi yo shundoqqa maza qilib yeyibsa xolosmi? Yo'q, sholg'om odamga foyda. Ayni erkak kishilar uchun mayli, bunisini de qoldirib ketsangiz ham bo'ladi, keyingisi. Qo'y go'sht, baraka. Go'sht qaritadi. Yo'qmi? Yo'q, qaritmaydimi? Ne, go'sht ko'p qaritadi. Xo'p, keyincha. Ha, mendo qaritman, ko'rib bering. Juda ham chiroyli. Ay, stan oldingizga odam 3 kun ovqat yemasdan kelish kerak ekan-da, bunaqa ishtahalarni ochib yuborasizlar. Ahmadjon, marhamat, siz aytib beringchi, yana qanaqa qo'shimchalar bor? Bu yerda hozir shogirdimiz qo'y go'shti karekasidan
shog'omdan podushka qilinadi, ya'ni bu yostiqcha deyiladi kulinar tilida. Bu shog'om qaymoq bilan hamda chesnok timyan ziravori bilan 2-3 soat davomida tamlenye bo'ladi, ya'ni dimlanadi past olovda va ustidan yumshoq pishgan koreyka go'shti beriladi hamda uning ichida shu bolgarskiy ya'ni bulg'or qalampiridan sous bo'ladi. Bu taomni uyg'unligi, ya'ni unikalnost deymiz. Nima desa bo'ladi o'zbekchasiga? Non-an'anaviy. Non-an'anaviyligi nimada? Biz shog'omni o'zbek milliy taomlarida hammamiz o'rganib qo'yganmiz suvda qaynatib yeyishga. Lekin bu yerda birinchi shog'om qovuriladi, keyin dimla qaymoqda dimlanadi. Buni ko'pchilik bilmaydi. Qovuriladi, keyin qaymoqda dimlanadi. Nimaga albatta qaymoqda dimlanishi? Chunki qaymoq shog'omni taxirini, ya'ni biz o'rchasi aytamiz gorich, hammasini o'shani suvga, sousiga chiqarib yuboradi. Undan keyin esa shog'omni 5 yoshli bola yesa ham uni shunday yutaveradi. Nimaga? Chunki uni ko'pchiligi yoqmaydigan o'sha o'zining maxsus mazasi bo'lmaydi. Shog'om yeyotganingizda oddiy kartoshka yeyotganga o'xshab uni iste'mol qilasiz. Lekin shog'omning eng foydali jihati nimada? Kasal bo'lgan odamga tomoqni tuzalishiga tez yordam beradi shalg'om. Yaxshi, demak, shalg'omni nafaqatgina erkak kishilar uchun, balki umumiy foydali tomonlarini bilib oldik. Juda ham yaxshi. Rahmat sizga, tanishganimdan xursandman. Marhamat, endi keyingi shogirdingiz bir juda chiroyli narsa tayyorlayapti. Marhamat, assalomu alaykum. Ismingiz? Anvar. Anvarjon, nimalar tayyorlayapsiz bizga? Bugun to'rt tayyorlaymiz. To'rt. To'rt ekan, buni yaqinroq ko'rsatmasangiz bo'lmaydi. Qanaqa to'rt ekan bu? Fruktovoy. Nachinkasiz, fruktovoy. Nimalar bo'ladi buning ichida? Malina, banan va apelsin filesi. Endi magazindagi tortlardan buni farqli tomoni qanaqa? Farqli tomoni krema qaymoqdan qilinadi. Naturalni qaymoqdan va naturalni sut. Va o'tadi qaymoqi tuxumsizda. Va tamashin biskvit. Rahmat, Ahmadjon. Bunga qo'shimcha? Endi tort deganimizni hammamiz tushunamiz, buni omonda katta-katta tortlar. To'ydagi 3 qavatli, 4 qavatli tortlar, to'ppa-to'g'ri. Ba'zida tepasi plastmasdan qilinadi tortlarda, tagidagi kichkinagina qismi faqat yeydigan qismi bo'ladi. Alkiga solsangiz ham ag'darilib tushadi. Hech qanaqa prezentabilnosti yo'q, ya'ni ko'rinishi. Ha, biz yoshligimizda tayyorlardik bunaqa tortlarni. Unda ahvol uncha chiroyli emas edi, keyin oyim bilan qarab, bu nima bu deganda, tort yo'lda 2-3 marta tushirib yubordik xolos dedi. Lekin mazasi-chi mazasi? Mazasi yaxshi edi. Mazasi zo'r bola. Albatta, bu hozirgi yosh oshpazlarga ham mana mamda 2-3 etajli tortlar emas, ani plastmassa qaysidir yoki qaysidir joyi ani chiroylida, lekin yesiz jivachkaga o'xshab chaynaladi. Xo'ja ko'rsinga. Xo'ja ko'rsinga o'zbekchasiga. Balki o'sha yoshligimizning ta'mi, ya'ni asnovani, bazani, fundamentni o'rgatmoqdamiz. O'shaning uchun biz oddigina mana qaymoqli krem, limon sedrasi bilan, ya'ni limon poslog'i, oddigina domashniy biskvit, oldin shularni o'rgatib, keyin esa asta-asta sekinlik bilan o'sha katta tortlarni ham to'g'ri tayyorlashni o'rgatamiz. Hozirda mana oddiy fruktovoy tort, ya'ni o'zimiz mana malina bu yerda ishlatilyapti, apelsin filesi. O'zimizdan oddiy mahsulotlardan mazali yoshlik tort. Juda yaxshi. File deganda nima u? Filiya deganda, ya'ni apelsinni umuman filiya, mana kuriyna filiya bor. Bu to'sht. To'sht degani filiya, ya'ni o'zbekchasi yana pushta mag'iz deyiladi. Hech qanday plyonka, hech qanday suyaksiz, lahm, go'shtli joyi. Filiya deganda. Moya prekrasnaya nyanya serialini ko'rganimda qanaqa bir ovqat tayyorlamoqchi bo'lganda retsept yozilgan edi. Kuriyna filiya dedi. Mana bunda ko'rsam nima qiladi? A где же здесь филия? Deb просто qidirib yuradi, shunga hozir o'shani eslab ketdim. Juda ham yaxshi, rahmat. Demak, biz davom etamiz va menimcha hozir Ahmadjon biz oshpazlarimizga ozgacha vaqt beramiz, to'g'rimi? Va ular barcha shu taomlarni tayyorlashi bitirib bo'lgandan keyin uni o'sha tayyor bo'lgan versiyalarini ko'ramiz, to'g'rimi? Tushunali. Bizga yana aytib beringchi, bunaqa mana shu markazda, ya'ni O'zbekiston oshpazlar uyushmasida nimalar qilsa bo'ladi o'zi? Kimlar bu yerga kelib o'qisa bo'ladi yoki malaka oshirsa bo'ladi? Umuman o'sha oshpazlikni demak, hurmat qilib yaxshi ko'radigan bizning yoshlarimiz bor-da, lekin bilishmaydi shunaqa assotsiatsiya borligini. Mana ular bugundan boshlab shu kanal orqali bilishdi. Nima bilan mana shu assotsiatsiya ularga yordam berishi mumkin? O'zbekiston oshpazlar uyushmasi 2008-yil
ochilgan. Hamda 2012-yil Vazirlar Mahkamasi bo'yicha qaror chiqqan malaka oshirish bo'yicha. Hozirda O'zbekiston oshpazlari uyushmasi Maktabgacha ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda ishlab, bog'chalar, sanatoriyalar, temir yo'llar, shunga o'xshagan O'zbekiston havo yo'llari shunga o'xshagan nimasi bo'ladi? Davlat muassasalarini oshpazlarini malakasini oshirish bilan shug'ullanadi. Mana ko'pchilik aytishi mumkin, oshpazlarga nima kerak malaka oshirish? Lekin bu yerda bitta asosiy savol bor. Oshpazlik kundan kunga yangilanadi. Mana hozirda bitta o'quvchimiz tayyorlabdilar, qizil piyoz hamda atirgulli barg. Lekin bir yil oldin biz bilmasdik atirgul yeyish mumkinligini, to'g'rimi? Hozir o'shani bizga kelmay ko'rsatmadingiz. O'sha atirgul. Keyingisi. Keling, hozir shularda bir suhbat qilaylik bo'lsam. Assalomu alaykum. Ismingiz? Ulug'bek. Ulug'bek, yaxshimisiz? Xorbing. Qanaqa bu ijodiy bir ilhomlaringiz kelib, bu narsani bizga bir tushuntirib bering ozgincha, chunki bunaqasi hali biz ko'rmagandik. Ko'rsating marhamat. Bu taomimizni nomi, asosiy nomi kareka в зеленой корочке deyiladi. Ya'ni o'zimizning qo'y karekalarini olib, timyan va chesnokda ozgina qovurib olib, duxovkaga qo'yamiz. 10-15 minut duxovkada turgandan keyin mana olib, biz oldindan tayyorlab qo'ygan panirovkamiz bor. Ya'ni bu panirovkamiz oddiy non, sir parmezan va petrushkadan maydalangandan holatdan tayyorlangan bir panirovka uchun bir masalligimiz. Hamda bu yerda ko'rishingiz mumkin, hozirda aytayotganlaridek Yulduz Usmonovaning ashulasi hali atirgul, gul, gul, atirgul, shuddami? Undan tayyorlangan sous, ya'ni qizil piyoz va atirgul ko'rsatib bering, shuni yaxshilab bizlarni tomosha bering, iltimos. Mana o'rtoqlar, bu qizilcha emas. Bu aynan atirgul. Yana naturalnisi ham bor ekan mana. Atirguldan tayyorlanadi. Hamda mana go'shimizni hozirgi paytda biz duxovkadan olib panirovka qilamiz. Ya'ni zelenoy panirovka deb shuni aytiladi. Hamda bu go'shni biz yana duxovkamizga bir uzoqqa bir 10-15 minutga qo'yamiz. Hamda shu atirgulli sous bilan xurandalarimizga taqdim qilamiz. Juda ham yaxshi. Rahmat Ahmadjon, qanaqa qo'shimchalar bor? Qo'shimchalar yo'q, albatta mana hammasini aytib o'tdilar. Endi bu sous, ya'ni taomimizni eng noodatiy tarafi shu atirguldan sous tayyorlanadi. Nimaga aynan atirgul? Ha, aytgancha, nimaga lola emas? Nimaga lola emas? Ramashka emas, aynan atirgul. Nimaga astra emas? Biz hammamiz bilamiz, atirgulda hidi bor, to'g'rimi? Albatta. Shuning uchun qizlarga sovg'a qilamiz deb. Bu sousda ham atirgul hidi kelib turadi. Shunaqami? Xuddi shunaqa. Bu sous, ya'ni qayla deymiz, anor suvi atirgul hamda qizil piyoz bilan aralashib qaynatiladi va bu yerda ozgina shakar solib unga shira beriladi. Go'sht bilan sachitatsiya qilishi uchun, ya'ni uyg'unlashish uchun hamda o'sha atirgullar aromati, ya'ni hidi kelib turadi. Bu ovqatda o'zini o'rni bor va nimasi bo'ladi, noodatiyligi shunda. Tushunarli. Rahmat. Endi Ahmadjon, adashmasam siz 14 yoshingizda Gretsiyada shunaqa bir xalqaro bir konkursda ishtirok etib, maxsus bir sertifikatlar ham olgansiz, men xonangizda hozir ko'rdim. Ha, albatta, men 14 yoshimda birinchi Yevropada bo'lib o'tgan, yo, birinchi emas, uzr, 8-chi umumjahon. Siz uchun birinchi? Men uchun birinchi, ha. 8-chi umumjahon bosh oshpazlar orasida ikkita nominatsiyada qatnashganman. Bu pasta nominatsiyasi, ya'ni xamirli ovqatlar hamda desert nominatsiyasi. Shu nominatsiyalarda qatnashib, oltin medalni qo'lga kiritdim. Qaysi birida? Pasta nominatsiyasida ham, desert nominatsiyasida, ikkalasida ham. U yerda ikkita kategoriya bor. Senior va junior. Juniorlarda 19 yoshdan 19 yoshgacha qatnashadi oshpazlar, undan yuqorilar уже senior anaqasi kategoriyasida qatnashadi. Endi men albatta juniorlarda qatnashganman, hamda u yerda menga o'sha butun jahon tashkilotimiz VAX eng yosh oshpaz sertifikatini bergan. VAX bu jahon bosh oshpazlar uyushmasi. Ha. Menga shu sertifikatni bergan, shundan keyin men o'zimni bemalol junior chef deb atalayman. Tushunarli. Shuning uchun bugunda siz master shefsiz. Albatta, master shef. Tushunarli. Albatta, undan keyin ham 15-16, endi gap yoshda emas, gap boshda, har yili o'zimizni malakamizni oshirib, qatadir yutqizib, qatadir yutib O'zbekistonni. Tushunarli.
Demek ki bizni yoshlarimiz O'zbekistondagilar qana qilib siz assotsiatsiyasiga murojaat qilishsa bo'ladi va qanaqa masalalar bo'yicha? Pullimizlarda bu yerda yo nima qilinadi o'sha yerda? Bizda a'zolik bor. Ya'ni kelib siz O'zbekiston oshpazlar uyushmasiga a'zo bo'la olasiz. Bu har qanday odam. Har qanday odam bu sohaga taalluqli bo'lgan, ya'ni masalan aytmoqchimanki, oddiy ko'chadan kelgan odam a'zo bo'lish, menimcha unga ham plusi yo'q, bizga ham plusi yo'q. Qana qilib u demak, o'sha ko'chadan kelmaganligini sizlarga tasdiqlab berish kerak? Albatta, ko'chadan kelmaganligini tasdiqlash bu birinchi bo'lib oshpazni o'zini mahorati. Ya'ni masalan, keldi bizga, men oshpazman deydi. Diplomingiz bormi, sertifikatingiz bormi, nimangiz bor? Qo'lingizdan nima keladi? Balkin sertifikati yo'qdir, lekin tug'ma talanti bordir. Albatta, unaqa bo'lsa, bizda alternativ, ya'ni boshqa yo'limiz bor. Biz unga imkoniyat beramiz, masalan, o'zini talantini ko'rsatish. Albatta. O'zining talantini ko'rsatish yoki bo'lmasa, o'zimizga yarasha imtihonimiz bor. Shu imtihonlardan o'tkazamiz. Masalan, bizda pulli kurslarimiz bor. Bir oydan 3 oygacha o'qitiladi u kurslarda. U kurslarda hamma bazaviy, ya'ni fundament narsalarimiz, taom tayyorlash texnologiyalari beriladi. Desertlar qandolatchilik bormi, non bormi, go'sht, baliq, hamma nima desa bo'ladi? Sevidi. Hamma turlari bunga kiradi. U 3 oylik kursimiz tugagandan keyin ularga xalqaro miqyosidagi sertifikat beriladi. Bu sertifikat bilan ular butun dunyoda bemalol ishlashingiz mumkin. Mana masalan siz yuristsiz, Otabek aka. Siz menga keldingiz, siz 3 oy o'qidingiz. Imtihon topshirdingiz, imtihondan o'tdingiz, biz sizga sertifikat beramiz. Borib Qo'shma Shtatlarda yoki bo'lmasa boshqa shaharda bu sertifikatni ko'rsangiz, sizni ofitsialni, ya'ni dokument bo'yicha ishga qabul qilishga ularni haqqi. Gordon Ramsiyga restoraniga ham avoradi mana. Gordon Ramsiyga ham oladi. To'g'rimi? Oladi, oladi. Aniqmi? Faqat men otim aytib qo'ysangiz. Jimmy Oliver ham avoradimi? Jimmy Oliver bilan bilmayman, gaplashish kerak, hali gaplashmadim. Men gaplashib, bo'lmasam sertifikatni ko'rsataman deb shu payt. Bo'ldi, bo'ldi, xarosha. Shu nima desa bo'ladi? Yana a'zolik pluslarimiz. Bizga a'zo bo'lgan odamga biz konsultatsiyalar beramiz. Hamda shu sentrimizdan O'zbek xalqaro pazandachilik markazidan chiqqan oshpazlarni, masalan, restoranning xo'jayinlari bo'lsa, ularga praktikaga, ya'ni stajirovkaga, malakasini oshirishga, undan keyin o'sha povar unga yoqsa, u o'ziga ishga qabul qilishiga ham imkoniyati bo'ladi. Shunday taraflarimiz bor. Tushunarli. Endi o'rtacha qancha turadi endi narx-navo mana bu kursda? Eng asosiy narsa o'shadi. Albatta. Westminster universitetiga o'xshab, millionlabmi yoki sal unda realniroqmi? Albatta, ja unaqa pas emas, ja baland emas. O'rtacha bir oylik kursimiz 3 million turadi. 20 ta dars bo'ladi. Shanba yakshanbadan tashqari 2 ta smenada o'tiladi. Ya'ni ertalabki smena 9 dan 1 gacha, obedki smena 2 dan 6 gacha darslarimiz o'tiladi. Demak, bir oyga 3 million so'm. 3 oylik o'zi kurs. 3 oylik kurs. 9 million. 9 million. Bu narx-navo sizlarga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Mana shu narsalarning hammasini kommentariyada yozib yuboringlar, iltimos, sharhlarda ushbu savolga javobni kutib qolamiz. Davom eting. Ko'pchilik aytishadi, nimaga buncha qimmat deb. Men sizga aytaman, bu kimgadir qimmat tuyuladi, lekin boshqa xalqaro maktablar bilan solishtirganda bizaniki eng arzon. Albatta, biz oylikni dollarda olmaymiz. Ha, yevroda ham, funt sterlingda ham olmaymiz. Sterlingda ham olmaymiz, so'mda olamiz. Lekin buni dollarga aylantirganda endi bizani ko'p tomoshabinlar va o'zbek mentaliteti shunga o'rganib qolgan. Bu boshqa shaharlarga qaraganda ancha arzon. Chunki men o'zim Germaniya yoki boshqa davlatlarga chiqqanimda kamida 1000 yevro to'lab bir haftalik kursni o'qiyman. Tushunarli. Bir haftalik kursi kamida 1 yevro. Hamda u menga nima o'rgatiladi? Faqatgina bir ikkita taom bitta darsda o'rgatiladi, bo'ldi. Bu yerda bitta dars o'zida kamida 6 xil yoki 7 xil, 8 xil taom o'rgatiladi oshpazlarga. Bu albatta bular uchun plus hamda ko'proq bilimga ega bo'ladi. Bir oyda men aytishim mumkin, o'rtacha 100 dan ortiq taomlar o'rganiladi. Buni ichiga ham salatlar, souslar, garnirlar, qandolat mahsulotlari, non mahsulotlari hammasi kiradi. Mana ovqatlarimiz tayyor bo'ldi. Bilasizmi, Ahmadjon, o'sha mana shu videoni Gordon Ramsiyning gaplaridan boshladik, o'sha mashhur oshpaz. O'shanga bemalol Twitterga odamlar tayyorlagan ovqatlarini shunda rasmga tushirib yuborishar ekan-da, o'sha ovqatlarga qarab u o'sha yerda o'zidayoq baho berar ekan. Ovqatni yeb ko'rmasdan baho bersa bo'ladimi o'zi?
Albatta, Otabekka, ovqatni yeb ko'rmasdan ham baho bersa bo'ladi, chunki birinchi navbatda biz ovqatni ko'rib iste'mol qilamiz, ya'ni vizualni deymiz, ko'rinish bo'yicha. Mana bu yerda oddiy misol keltirishim mumkin, kuyib ketgan, yoki bo'lmasa kam qovurilgan, yoki garniri, yoki sous ko'payib ketgan, shunday shunga o'xshagan momentlar, ya'ni jarayonlar juda ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun albatta ko'rinishdan birinchi baho beriladi ovqatga. Bo'lmasam, marhamat, ovqatlaringizni ko'rsatib bering. Hurmatli operator. Endi qaysi biridan boshlaymiz? Birinchi bundan. Nimaga bundan? Chunki bu karpacho emas, xurmodan-a bu. Ha, bu xurmo, xolodniy zakuska, ya'ni to'xtab turing. Issiq gazak hisoblanadi. Hozir buni, buni, mana manba sousi. И bu poroshok bilan yeyish kerak. Bu qanday buni botirib yeyman? Buni mana qilasiz. Ko'rsatib beraysizmi? Davay. Pajri. O'shanda polnostyu vkusovoy kachetvalarini siz sezasiz. Buni yeyish tartibi shunday. Albatta, albatta, buni yeyish tartibi. Bu poroshogimiz, bu oddiy popkorn. Bu tvorogmi? Bu tvorog suzma zelen aralashgan. Bu karamelli sous. Mana endi yesa bo'ladi. Endi buni yeb ko'rsangiz bo'ladi. Qo'yaring, yo'q. Qani. Bismillahir rohmanir rohim. Zo'r. Gap yo'q. Mazasi qanaqa? Dahshat. Non-anonaviymi? Juda ham. Bunaqa sal bo'lmagan. Yana? Keyingisi esa bu issiq gazak emas. O'sha boyiga turshak, pishloq va tovuq filesi bilan. Buni qanday yeyiladi bu? Buni bu ustidagi dekor, buni ham yesa bo'ladi, bu chips. Ha, yesa bo'ladi. Da, albatta. Buni ikkiga bo'lib va ozgina pyuredan. Bu pyure mi? Bu pyure. Chiz qo'yibsa deb bo'ladi. Yo, yo. Bu pyure. Hech qisi yo'q. Shunali. Qani? Bu yerda turshak, sir hamda tovuq go'sht. Turshak borligi umuman bilmayapti. Nimaga? Bilmadim, menimcha turshaksiz joy tushgandir sizga. Bilindimi? Endi. Keyingisi bu ikkita asosiy taom emas. Buni ham hozir ko'rsataman. Kattaroq qilib ketavering. Bu o'sha atirgul, a? Bu atirgul sousi bilan. Qani mana o'rtoqlar, hozir atirgul sousini shu hayotim davomida orzu qilgandim. Shu kungacha ham orzuimga yetishmagandim. A, mana bu demak atirgul sousi. Atirgul sousi, ha. Bunga siz qo'ying. Demak, mana botirdingiz, mana bunday qilib, bunday qilib botirdingiz. Da, tek qildingiz. Mana yeymiz, qarab. Sehrli taom. Bu qo'y go'shti bu taomimiz albatta issiq holatda berish kerak. Bu hozir ozgina sovib qolganligi hisobidan go'sht sal quroqroq bo'lishi mumkin. Yaxshi. Keyingisi esa bu shu sholg'om bilan qizil sariq sabzi pyuresi hamda kareyka. Sholg'omni yomon ko'raman. Sho'rva bunday qilib pishadi-yu yoshi. Ha, ha, ha. Umuman yemas edim. Sekin shu stolga tegib tashlaydi. Ma unda sholg'omdan bermayman sizga. Ha, iltimos. Va ozgina sousdan hozir bo'lmaydi. Ha, sous qanaqa? Sousi qaymoq, chesnok va har xil ziravorlar solingan sous. Timyan. Marhamat. Qani.
aktyorlikni tashab oshpazlikka o'tib ketaymi-ki deyman. Dahshat. Ajoyib. Endi hurmatli oshpazlar, kelajakda xudo xolasa eng bo'lmaganda Gordon Ramsay'ga o'xshaylar, chunki u hozirda dunyoning eng mashhur oshpazlaridan biri va bilan shaxsan yaqinda ko'rishgan paytimda Nyu-Yorkda shunisam bildimki, u nafaqatgina o'sha professional inson, balkim juda bir odamgarchiligi ham, o'sha odamlarga bo'lgan munosabati ham shunaqa yaxshi. Ya'ni shunaqa har tomonlama yetuk inson. Sizlarga omad, muvaffaqiyat va yaqinda o'qib qoldim o'sha Gordon Ramsay'ga kimdir yuborgan ekanda, o'sha spagetti tayyorlagan ekan va Twitter orqali yuborib iltimos Ramsay janoblari, mana shu spagettiga qarab nima deya olasiz desam, u yozib qo'yibdiki, kechirasiz, siz qora ro'yxatdasiz, bloklangansiz. Yoki kimdir qanaqadir pirog tayyorlab, mana bizni bugun restoranimiz shunaqa bir pirog tayyorlabdi, shu narsani mana Twitter orqali sizga yubordim, baho bersangiz, hurmatli Gordon Ramsay desa, tegi yozib qo'yibdi. Gordon Ramsay, iltimos, restoranlarni tezda yopinglar. Bunaqa restoranlar umuman dunyoda ishlamasligi kerak. Men umid qilaman, hech qachon shunaqa kommentariyalarda olmaysizda. Faqatgina kelajakda eng zo'r power bo'lib, O'zbekistonni, demak, o'sha milliy ovqatlarini ham butun dunyoga targ'ib qilasizlar degan umiddaman. Ahmadjon, men eshitdimki, ba'zida O'zbekistonning ba'zi bir restoranlarini oshpazlari sizni va qolaversa mana shu assotsiatsiyani bir dushman deb yoki konkurent deb bilishadi. Bu qanchalik to'g'ri, noto'g'ri, qanchalik bo'ras? Albatta, konkurentsiya bu har bir joyda bor, lekin o'ylaymanki, to'g'ri konkurentsiya bo'lish kerak. Ya'ni xalqaro maktab bilan, ya'ni bilim beradigan dargoh bilan restoranni konkurent deb bilish men uchun bu noto'g'ri deb hisoblayman. Agar yaxshi mutaxassis, yaxshi shef-bovar bo'lsa, u hech qachon bunday nimasi bo'ladi, noto'g'ri fikrga bormaydi. Restoran bilan konkurent bo'lishi mumkin, maktab bilan konkurent bo'lishi mumkin. Shuning uchun men o'ylaymanki, hamma mana shu O'zbekistonda yaxshi mutaxassis oshpazlarimiz juda ham ko'p. Shularga murojaat qilmoqchiman. Iltimos, to'g'ri konkurent tayyorlashda adashmanglar. Va agar ruxsat bersangiz, mana shu assotsiatsiyaning adreslarini, telefonlarini, agar veb-saytingiz ham bo'lsa, mana shu videoning tagida men qoldiraman va O'zbekiston yoshlari, mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz va oshpazlikka qiziqishingiz bo'lsa, ushbu assotsiatsiyaga bemalol kelib, o'qib, Ahmadjonga qolaversa bu yerda barcha professional pavurlarga shogirdlikka tushib, kelajakda O'zbekistonning milliy ovqatlarini, qolaversa O'zbekistonning nomini jahon miqyosida albatta olib chiqasizlar degan umiddaman. Sizlarga katta rahmat, omad, muvaffaqiyat, xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishamiz va ishimiz tushsa sizlarga tushsin. Aynan oshpazlarga. Hurmatli do'stlar, mana shu video sizlarga yoqmasa bitta like sizlarga o'rganib ketsin. Iltimos dislike bilan adashtirmagan holda va agarda haligacha bizni kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida Mr. Otabek TV kanalida albatta obuna bo'lasiz degan umiddaman va Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.